Ben senden bir adım öteye bile gidemem. Sevda bu, başka bir şey diyemem. Her sabah da bir aşık uyanıyorum. Seviyorum, seviyorum, doyamıyorum. Dünyada başka bir şey dilemem. Ölsem ben senden vazgeçemem. Aşkından bir yudum aldım, duramıyorum. Seviyorum, seviyorum, doyamıyorum. Gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öp öp öldüresim geliyor. Oradan buradan gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öp öp öldüresim geliyor. Oradan buradan. Dünyada başka bir şey dilemem. Ölsem ben senden vazgeçemem. Aşkından bir yudum aldım, duramıyorum. Seviyorum, seviyorum, doyamıyorum. Gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öp öp öldüresim geliyor. Oradan buradan gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öp öp öldüresim geliyor. Oradan buradan. Keşke bir kalbim daha olsa, biraz daha sevsem seni. Öyle aşığım, öyle deli, öyle senin yok evveli. Gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öp öp öldüresim geliyor. Oradan buradan gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. We let the waters rise. We drifted to survive. I needed you to stay, but I let you drift away. My love, where are you? My love, where are you? Whenever you're ready, whenever you're ready, whenever you're ready, whenever you're ready. Can we surrender? Can we surrender? I surrender. No one will win this time. I just want you back. I'm running to your side, flying my white flag, my white flag. My love, where are you? My love, where are you? Whenever you're ready, whenever naqadar xushvaqtsiz bugun, chunki sevgingizga yetishursiz siz. Baxtli kunlaringiz bugundan bo'lar, ikki sevgan yurak qovushur bugun. Ikkingiz naqadar xushvaqtsiz bugun, chunki sevgingizga yetishursiz siz. Baxtli kunlaringiz bugundan bo'lar. Bahtlı olmalar. Çağatay'la oturalım. Şöyle gelende toylarda hep gelelim. Amin. Dedemin ruhları aylanıp duran bahtlı olsun. Apam, yeznem, enem yok, atam yok. Bizler ikimiz beraber burada. Mutluluklar sen kimseye. Sağ olsun. Amin. Amin. Bo'y yetganda güzel qalam qoshma qizlar, palaxmonlar olib otgan toshma qizlar. Qadrdonlar ko'zidagi yoshmi qizlar, derlar bari bo'lib taqdir hayronasi. Xayr endi ota uyning ostonasi. Xayr endi ona uyning ostonasi. Osonmidi bir niholdan gul tuzmoqlik, atrofida yurib yilib yo'l kezmoqlik. Qanday bo'lar ekan endi dil uzmoqlik, o'tmay qolar hech biror bir bahonasi. Xayr endi ota uyning ostonasi. Xayr endi ona uyning ostonasi. Nahot endi boshidan suv o'girmaslar, ko'ngil uchun ko'ngil so'rab o'tirmaslar. Yuraklarda baxtli bo'lgin degan saslar. Bolalikning, erkalikning koshonasi, xayr endi ota uyning ostonasi. Xayr endi ona uyning ostonasi. Qiz bola shu o'zib ketar band-bandingdan, mehmon mehmon o'yin qolar farzandingdan. Rozi bo'lgin ey xonadon dilbandingdan, shu ekanda qiz bolaning peshonasi. Xayr endi ota uyning ostonasi. Xayr endi ona uyning ostonasi. Osmonda oy to'lin bo'ldi, to'lin bo'ldi yor yor. Qiz bolamiz kelin bo'ldi, kelin bo'ldi yor yor. Borgan joyi taxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin yor yor, ay taxtli bo'lsin. Kelin kuyov baxtli bo'lsin, baxtli bo'lsin yor yor, ay baxtli bo'lsin. Qo'llab yo'llarimiz oq olsun. Elmudama sizlerin baxtınıza kullanıp yürümek hemmemize nesip etsin. Baxtlı olsun yaşlar. Amin. Amin. Ko'sha qarab, bir yostiqda qaramlar. Nasib bo'lsa becha to'ylarimiz. Qiz bolaning taqdir kuyi, baxtli kuni ko'z yoshini to'kar to'yi. Yor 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 yor, o'zga uyga yangi qiz bo'ldim man yor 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 yor. Dayı. Gel onlar. Gelin gelin. Baxtlı olsun. Dayı nerede? Geldi geldi. Köp olsun. Hemşe yaxşı günlerde müddet oturmak. Oğlu kızı köp olsun. Haydi orada olsun. shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I love you and I trusted you so well. So I, oh I, oh I. Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another lie for me. And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. You play me like nobody, when you were everything for me. You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? Another phase, no sympathy from me. You turn me into your enemy. I see. Don't wanna talk about it, cause I don't have no reason to believe you. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. You play me like nobody, when you were everything for me. Başımda saz, yanında yar, to'yilmasin bezar. Kulib kelar baxt o'yini, astadan o'z yurar. Başımda saz, yanında yar, to'yilmasin bezar. Kulib kelar baxt o'yini, astadan o'z yurar. Gullayar to'y guli, obodon baxt arzui. Gullayar to'y guli, obodon baxt aydimi. Gullayar to'y guli, obodon baxt arzui. Gullayar to'y guli, obodon baxt aydimi. Aylı geceler, talsın zayıfın, yelgazın dediler, bahtsızı bağlasın. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. O'rnimizdan turgan holatda bugungi kechamizning shoh malakalarini kutib olar ekanmiz. Qani marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Albatta, karnay, surnay sadolari ostida kelin kuyovlarimizni chorlab qolar ekanmiz. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin azizlar. poshshalarimizni davramizning markaziga kelishlarini so'rab qolarkanmiz. Karnay surnaylar sadosi ostida ekan albatta. Marhamat. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang ammajon xolajonlarga salomga kelin poshshamizdan. Ey rahmat. Ana endi amakijon tog'ajonlarimiz tayyorlanib tursin ha. Darvozasini keng ochgan, deya, mehmonxona xo'sh deya. Salom salom yor yor, kelinsam yor yor. Qabul aylang kuyov bolamizni akasi-yu hamda ukajonlariga salom ekan. Ana endi kelin boshi bir shoshilmay dedim. Ana endi kuyov bolamiz tomonga qarab turib oling. Ana endi kuyov bolamiz uchun ekan salomlarimiz, ha? Yigitlarning sardori, kelin poshshamiz xaridori. Salom salom yor yor, kulinsam yor yor. Qabul aylang kuyov to'ra. Birinchi salomlarni qabul qilib oling, ana undan keyin oyga yuzlarini ochib qo'yasiz kuyov bola. Ana endi mana shu to'yi tomoshani chiroyli qilib tashkillashtirgan, mana shuni sarfaz sariqomat bo'lib xizmatda turgan hamma. Xo'p bo'ladi, kelin yo'q, ko'zini chopiramiz. Qani shu yerda kelin poshshamiz ukalari tayyormi salomni qabul qilib olishga? Kelin poshsha tayyor. Ikki yuzi tig'dirday, safolari katirday. Salom salom yor yor, kelinsam yor yor. Qabul aylang kelin bolamizni ukajonlarga salom ekan. Ey rahmat, ko'p yashang, rahmat. Rahmat. Mana xafa bo'lmaysizlar, men bilmadim sizni bu yerdaliginizni. Ana endi mana shu davrada yelib yugurib xizmat qilgan, dasturxonlarni hormay tormay bezatishga yordam bergan barcha mehmonlarga salomimiz bo'lar ekan. Ana undan keyin kelin poshshamizni yuzlarini ochib qo'yarkansiz. Bo'ynimdagi marjonim to'kilib aro bo'ldi. Sizga aytar salomim shu yerda tamom bo'ldi. Barcha mehmonlarga Ana endi mana shu barcha mehmonlarimizning guvohligida ikki yoshni baxt sozi va sozga chorlab qolsak-da, davrani kengroq olib, yoshlarimizga baxt tilasak. Qani marhamat, yoshlarimiz uchun baxt sozi va sozi. To'ylar muborak bo'lsin azizlar. Bugun o'zgacha qarar, biz kutgan o'sha sana, go'yo qaytadan seni ko'rarsan jim bo'lib. O'tgan kunlarni eslab, urushdan ko'z yosh to'kib, yoningdaman. Baxtimiz bo'ldi butun, yoningdaman. Qiynaldik yillar uzun, yoningdaman. Seni bog'li bo'lsasin, betakor kirmoqdasin yonimda. Yoningdaman, Yaxshi yomon kuningni yodingdaman. Sen oppoq libosdasan, betakror kulmoqdasan yonimda. Yodingdaman, sog'ingan vaqtim meni yodingdaman. Bizni uzoq kutgan bugun, yagona sevgim bugun yonimda. Endi kelin kuyovlarimizdan chiroyli muzikalar sanosasida o'zlari uchun tayyorlangan dasturxon atrofiga kuzatib qo'yar ekanmiz, marhamat. Yonga kelin boshim ibo bilan kelin, kuyovlar yuragiga shifo bilan kelin. Asta asta qadam bosar, qutlu bo'lsin qadamlar. Asta asta qadam bosar, qutlu bo'lsin qadamlar. Xayol bilan, qaror bilan, qimor bilan kelin. Kelin, kelin, qimor bilan kelin. Kelin, yor kelin, qimor bilan kelin. Tonglar chekkandirman, shamollar dardlarim senga etdimi? Eh, o'zga yurtlarga olib ketdimi? Bahorim to'xtagin, shoshmagin bahor. Assalomu alaykum, qadri tog'day baland, yuzlari esa quyosh nurida iliq bo'lgan aziz mehmonlar. Xush kelibsiz. Rahmat. Kuyovimiz Seyitbek, bugundan boshlab umr yo'ldoshingiz bo'lmish Zebaxon bilan baxt qasriga qadam qo'yarkansiz, qadamingiz qutlug' bo'lsin inshaalloh. Chinorday uzun umr, asalday shirin hayot tilab qolaman. Xonadon sohiblari bo'lmish kuyov bolamizning otajonlari Hazratqul hamda onajonlari Mehribonxon, bugungi visol to'y, bugungi baxt to'y, bugungi kelin to'ylar muborak bo'lsin inshaalloh. Qolaversa kelin poshamizning ota-onalari bo'lmish Muratboy otajonimiz hamda Qurbongul onajonimizga to'ylar muborak bo'lsin, kuyov muborak bo'lsin. Mana shu o'rinda aytib o'tish joizki, aziz mehmonlardan iltimos qilib qolardik, kelin poshamizning adajonlari uchun bir sekund sukut saqlab turishinglarni iltimos qilardik. Albatta, o'tganlarning joylari jannatdan bo'lsin. Inshaalloh arshi a'lodan turib, qizlarining baxti uchun duoyi fotihalar qilib turibdilar degan niyatdamiz. Qul huvallohu ahad, Allohu samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin. Har bir hurmat qilib tikka turib sukut saqlagan aziz xonadonida to'ylar bo'lsin, albatta yaxshi kunlar bo'lsin. O'tirishingiz uchun ruxsat. O'tganlarimizni rahmati jannati qilsin Allohim. Iloyim tilsimotli qilgan o'z oyoqlaridan o'tib jannatlardan borib yetdi deb umid qilamiz. Ana endi mana shunday to'y tomoshalarni, chiroyli ifodalarni ochib berish uchun davramizga kuyov bolamiz tomonidan Ravshan tog'ajonlarini mikrofon qarshisiga chorlab qolarkanmiz. Qani marhamat, Ravshan tog'ajonlari, mikrofon siz uchun muntazir. Kelin poshamiz tomonidan esa Roza ismli opajonimizni taklif qilib qolarkanmiz. Keling opajon. Assalomu alaykum, to'ylar muborak bo'lsin. Jigar to'ylar qutlug' bo'lsin. Inshaalloh ularning nabira, evara chevara to'ylarida ham duoyi fotiha berib, mana shunday zabardast turish nasib qilsin. Assalomu alaykum, uzoqdan mehmonlar, xush kelibsizlar. Yeganim Seyitboy, kelinim Ziba Baxtiyorov. Dog'i o'rtangizga Rahmat. Ana endi kelin tomonidan ham xush kelibsiz deb qo'yish mezbonlarimiz tashrif buyurishgan. Marhamat. I Muborak bo'lsin yana bir bor yoshlarımizga qani marhamat ana endi. Dünya çizip dünya tapaydı, şok barda bunlar çapaydı, saray kurdum tanım yapaydı, anasını unutkanım dost, kolayı tuttum çok gece uypaz, oldu boyuz benimkiden pes, yalan dünya yalan denmez, anasını unutkanım rast. Taş başka baktı mı başınız, yılın paylar bitti mi taşınız, siz mihriban bir bağı taşı, anasını unutkanım rast. Bana dediniz, ne gördünüz balamızdan kan. Balam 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 dediniz, ne gördünüz balamızdan kan. Ne gördünüz balamızdan kan. Bir gün korkan bir gün şaştı, dostlar bilen cembulik aşkını. Bir gün korkan bir gün şaştı, dostlar bilen cembulik aşkını. Mekmelek bir hayalı var rost. Bekor bo'lsam boshimda bosh. Baytlar bitdi maroq ish osh. Bekor bo'lsam boshimda bosh. Baytlar bitdi maroq ish osh. Yo'qdan chiqdi ko'nglingiz olish. Ona sizni unutganim rost. Yo'qdan chiqdi ko'nglingiz olish. Ona sizni unutganim rost. Bolam, bolam, bolam dedingiz. Nima ko'rdingiz bolangizdan qani? Bolam, bolam, bolam dedingiz. Nima ko'rdingiz bolangizdan qani? Nima ko'rdingiz bolangizdan qani? Kim bo'lsa-da nasabing nasling, oydan go'zal bo'lsa-da vasling. Kim bo'lsa-da nasabing nasling, tillo emas tuproqdir vasling. Kimligingni bilmoq istasang, tillo emas tuproqdir vasling. Kimligingni bilmoq istasang, agar bo'lsang hammadan ham zo'r, tashoyasan jon kirgizik ko'r. Agar bo'lsang hammadan ham zo'r, tashoyasan jon kirgizik ko'r. Tuprog'ingni tarixini sur, kimligingni bilmoq istasang, tuprog'ingni tarixini sur, kimligingni bilmoq istasang. Orxonda ko'p xizmatlar ayon, lekin qilsang Xudoga ayon. Orxonda ko'p xizmatlar ayon, lekin qilsang Xudoga ayon. O'ylasa Kimligini bilmem istesen, kimligini bilmem istesen, kimligini bilmem istesen.